mana shu arzimagan 6000 so'mga mana shu yangi mashina sizniki bo'ladi. Ushbu videoni o'zingizning storiesingizga qo'ying va bizdan kamida bitta qo'shiq xarid qiling. Qo'shiq narxi esa bor yo'g'i 6000 so'm. Qo'shiqlarni xarid qilish uchun esa bizga Telegram orqali 93 kodi bilan 888 86 33 raqamiga Telegram orqali yozing. Yutish imkoniyatingiz ko'p bo'lishini istaysizmi? Unda ko'proq qo'shiq xarid qiling. Qo'shiq narxi bor yo'g'i 6000 so'm. 6000 so'mga yangi mashina-ya. Musofir yurtdan bizni kuzatayotganlar va ishtirok etayotganlar, sizlar uchun bu ajoyib imkoniyat. Kimdir mashinali, kimdir uyli joyli yoki kimdir to'y qilaman deb musofir bo'lib o'zga yurtlarda yillar davomida mehnat qiladi. Azizlar, bu imkoniyat siz uchun. Atiga 6000 so'mga bizdan qo'shiq xarid qilib, arzimagan 6000 so'mga mashinali yoki uyli bo'lishingiz mumkin. Bizning konkursimizda azizlar dunyoning istalgan nuqtasidan ishtirok etsangiz bo'ladi. Rossiyadagilar uchun 50 rubl, Qozog'istondagilar uchun 250 tenge. Telegram raqamimizga albatta bizga murojaat qiling. 93 kodi bilan 888-86-33 raqamiga Telegram orqali yozing va biz sizga kichkinagina shartlarni yuboramiz. Atiga 6000 so'mga sizning orzularingiz ushalishi mumkin. Yana bir bor eslatib o'taman, imkoniyatingizni ko'p bo'lishini xohlaysizmi? Unda bizdan ko'proq qo'shiq xarid qiling. Arzimagan 6000 so'mga va albatta azizlar, ushbu mashina meniki bo'ladi. Sovg'ani albatta men yutaman deganlar like bosamiz va albatta kommentariy qoldiring. Doim niyatingizga ishonib yuring. Zero yaxshi niyat yarim mol.